lekin man sizlarga bir narsani aytib qo'yay tarix biz har doim ya'ni siyosiy tahlil bilan gap aytishga majbur emasmiz biz ilohiy vahiyga suyanib ham javob aytamiz quddus musulmonlarning markazi kelajakda butun musulmonlarning asosiy kuchli markazi bo'ladi quddus imom mahdiy tushadi iso alayhissalom tushadi butun dunyoda bu shu markaz sifatida quddus tan olinadi juda katta jang bo'ladi musulmonlar bilan yahudiylar o'rtasida bu hadis bu imom muslim abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilganlar imom muslim imom buxoriy abu umama al bahidiy roziyallohu anhudan rivoyat qilganlar musulmonlar bilan yahudiylar o'rtasida juda katta jang bo'ladi bu jangda yahudiylar qochadi qochganda qochganda toshni orqasiga berkinsa tosh chaqiradi kelinglar orqamda yahudiy o'tiribdi o'ldiringlar deydi daraxtni orqasiga berkinsa daraxt aytadi kelinglar kelinglar meni orqamda turibdi o'ldiringlar deydi illo g'arqot deganlar g'arqat degan daraxt bor chunki u deganlar chunki u shajarul e, yahud deganlar yahudiylarni o'zini daraxti shuning uchun bu bu tarix e, bu bilimni ular bizdan yaxshi biladi birodarlar yahudiylar g'arqat daraxtini ekadi hozirgacha g'arqat o'zi tikonli daraxtni kattalashib meva berganiga aytiladi shv şau, shovkli şau, ya'ni tikonli daraxt kattaroq bo'lsa g'arqat deyiladi g'arqat g'arqatul baqiy degan tushuncha ham bor bu madinada ham bor g'arqat daraxtini orqasiga bekinishadi demak umumiy tarixiy narsani men sizga muxtasar qilib aytyapman ha oqibat lit taqva, taqvodorlarniki musulmonlar albatta g'alaba qozonadi lekin biz biz hali tayyor bo'lmagan hali pishmagan oshni suzib e, ya'ni mazasini qochirib qo'ymasligimiz kerak bu bu hodisalar imom mahdiyning tushishlari dajjolning chiqishi musulmonlar bilan musulmonlar bilan imom Ahmadning musnadlarida boshqacha rivoyati bor musulmonlar bilan yahudiylar o'rtasidagi urush imom Mahdi mahdiy bilan dajjol o'rtasidagi urush bo'ladi imom mahdiyga musulmonlar ergashadi dajjolga yahudiylar ergashadi va oqibatda musulmonlar g'alaba qozonadi quddusda g'alaba bo'ladi